salom barchaga yangi vlogimga xush kelibsiz bugungi vlogda italiya davlatini birgalikda sayohat qilamiz bugun biz italiya davlatining bolonya shahri va rim shahriga sayohat qilamiz va keyingi qismlarda venetsiya shahriga qilgan sayohatimizni ham ko'rishingiz mumkin demak biz boshladik mana hozir boloniya shahridamiz Zufarbek, tohirbek cha cha hozir bolaoynani markaziy joyida aylanib yuribmiz hozir do'stlarim bilan kelganman bu yerda mana tohirbek <laughs> <laughs> salom deb qo'ying hammaga <laughs> assalomu <laughs> alaykum <laughs> hammaga <laughs> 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 kanalimga xush kelibsizlar deyapsizmi xullas do'stlar mana biz shu yerga keldik bu boloynani markazida joylashgan qandaydir cherkov ekan bu yerda nimagadir tayyorgarlik bo'lyapti menimcha qandaydir namoyishlar bo'lsa kerak bu joylarni ko'rishinglar mumkin judayam binolar o'ziga xos o'sha italiyani arxitekturasiga xos <laughs> binolar <laughs> bu yerda esa zufarbek rasmga olyapti biz mana shu joylarni sayohat qildik polonya shahri o'ziga xos arxitektura binolariga boy juda ham chiroyli va biz poloniyaning mashhur pitsalaridan biri ya'ni margarita pitsasini ham tatib ko'rdik va margarita pizzasini tatib ko'rgandan keyin esa flixbass orqali rim shahriga chipta sotib oldik rim shahriga 8 soatlik yo'l ekan do'stlar yo'l juda ham uzoq bo'ldi lekin bunga arziydi deb o'ylayman demak biz rim shahridamiz rimga keldik hozir soat kech paytgi 1 rim shahriga bo'lgan 8 soatlik uzoq safardan so'ng biz juda ham charchagan edik uni ustiga qornimiz ham ochgan edi mehmonxonaga borishdan oldin qornimizni to'qlab olishga qaror qildik va buyurtilgan ovqatlarimizni olib kelib endigina ishtaha bilan yeb turamiz degan paytimizda bo'ron boshlanib ketdi rim shahri bizning mana shunday o'ziga xos ajoyib ob havosi bilan kutib oldi rim shahridan buning uchun judayam minnatdormizsomkalariniz uchib ketdi dedi. ucab Uchib zo'ra mana shunday yomon ob havolar ostida qornimizni to'ydirib oldik va mehmonxonaga yo'lga chiqdik bu mehmonxonada dam oldik va ertangi kunni intizorlik bilan kutar edik rim dunyodagi eng qadimiy va tarixiy hamda madaniy yodgorliklarga boy shaharlardan bo'lib mangu shahar nomini olgan rim nomi shaharning afsonaviy asoschilaridan biri bo'lgan romun nomi bilan bog'liq qadimiy manbalarga asosan rimga millatdan avvalgi 754-753 yillarda asos solingan kichikroq shahar davlat hisoblangan rim apeninyor yarim orolini keyinroq atrofidagi hududlarni sekin asta o'ziga bo'ysundirgan holda o'rta dengiz bo'yidagi ulkan qadimiy rim davlatining poytaxtiga aylandi kalize rimdagi me'moriy yodkorlik imperator tit kurdirgan keyinchalik flavi amfiteatr nomi bilan mashhur bo'lgan balandligi 57 yetti metr tarxi elips shaklida to'rt qatlamli o'rindiqqa ellik ming tomoshabinni joylashgan sahna tagida hayvonlar qafasi omborxona bo'lgan imperator o'rindig'i sahna bilan teng balandligi uch yarim metr bo'lgan birinchi qatlamda imperatorning yaqinlari ikkinchi qatlamda yuqori tabaqali kishilar va uchinchi to'rtinchi qatlamda oddiy xalq o'tirgan o'rindiqlar toshdan ishlangan galereyalarning konstruksiyalari beton va g'isht bilan mustahkamlangan kolizeyning ulug'vor old tomoni to'rt qavatli har biri 80 ta ravoqlar qatori bilan jozibador ishlangan pastki qismidan tomoshabinlar kirish va chiqishda foydalanganlar markazidagi sahnada bayram marosimlari qurbonlik gladiatorlar jangi teatr tomoshalari o'tkazilgan bilan juda judayam ajoyib arxitektura menimcha bu ming yillab bo'ldi shekilli bular qurilib hozirgacha saqlanib qolgan qoyil qolmaslikni iloji yo'qichini ko'rishinglar mumkin ichida hech narsa yo'q bunaqa nimalar bilan to'sib qo'yishgan ekan ichiga kirgizmay kirgizsa ham qu'llik faqat hozir emas kolizey mana shu do'stlar judayam ajoyib ertaknamo ertaknamo joylar bu yerda ko'rishinglar mumkin qandaydir haykallarga o'xshagan narsalar bor lekin aslida ular haykal emas rasm menimcha oldingi paytlarda menimcha shunaqa haykallar bo'lgan bo'lsa kerak shunday qilib biz o'z sayohatlarimizni davom ettirdik bizning keyingi manzil esa nomi villa borgese deyilarkan villa borge degan juda mashhur bir bog' bor <laughs> ekan shu o'sha qadimgi rim arxitekturasidan qolib ketgan binolar bor ekan shu yo'lda mana bu narsaga ham ko'zimiz tushdi bu nimaligi haqida to'g'risini aytsam hech qanday ma'lumotim yo'q lekin juda ham chiroyli qurilgan ekan bu yer bu yerda ham xuddi shunga o'xshagan binolar ko'rishinglar mumkin bir birlariga yaqin juda judayam yaqin joylashgan ekan hamma rimdagi mashhur joylar bir biriga juda judayam yaqin joylashgan ekan shuning uchun ko'p joylarni piyoda bosib o'tyapmiz shuning uchun hech avtobusga ham chiqqanimiz yo'q ama bog' ekan bu mana afrikani daraxtlarini eslatib tuborar ekana bu vadakaskarni daraxtlari bo'ladia haqiqatdan o'ta ajoyib qilishgan ekan bu yerda video groplik ishlari olib borilyapti kichkina joyka bog' ba, shu bog'ni ichidan chiqdik hozirgina jud lekin daraxtlarga qoyil qoldim to'g'risini aytsam u bog'ni nomi na velle del musea borgise degan ekan agar aga, kelmoqchi bo'lsanglar yaxshi işte. kelaverasizlar bu parkda biz taxminan 30 minutcha bo'ldik va keyin esa rimdagi eng mashhur favoralardan biri trevi favorasiga yo'l oldik Rim rshahridagi hozir bu joyga keldik qanaqadir monument ekan bu yerbuyerda ko'rishingilar mumkin qanaqadir hasilar degan mehmonxonani bor ekan bu yerda judayam milisialar oyni qarangmana bu qanaqadir monument menimcha mana bu i binolar bo'lsa kerak to'g'rimi narigilari orqa tarafdagilar xullas mana shu yerga keldik bu yerda aa sayyohlar kelib qanaqadir cherkov bo'lsa kerak bu yerqanaqa qarang shahar chiroyli qarang What's going on here? Very beautiful. xullas uh, do'stlar hozir biz rim shahridan eng baland va diqqatga sazovor joylarda turibmiz uh, bu yerdan ko'rishinglar mumkin bu yerda vatikan city ya'ni dunyodagi eng kichkina davlat vatikan davlati rimda joylashgan ko'rishinglar mumkin shu katta turgan binolar bu tarafga qarasanglar aloq bu tarafga qarasanglar alohida manzara bor bu yerda balandlik va qandaydir bog' yoki balki daraxt o'rmonlar bo'lishi mumkin bu yoqda esa osha rimning o'zini asosiy aylanadigan joylari bor misol uchun bu yerda bu yerda kaizey va bu tarafda judayam chiroyli hotellar bor ekan juda ajoyib manzara hammerlarni agar rimga kelishni xohlasanglar taklif qilaman judayam chiroyli joylar ekan faqatgina kelishinglardan oldin hamma narsani relar rejalashtirib olishinglarni maslahat beraman mana do'stlar aytgan joyga keldik odam ko'pligini qaranglar ho hozirgi vaqtda favvora italiyadagi eng yirik hisoblanadi uning kengligi yigirma metr balandligi esa yigirma olti metrga yetadi fontan fontandi trevining qurilishi o'ttiz yil davom etgan bir ming yetti yuz o'ttiz ikkinchi yildan bir ming yetti yuz oltmish ikkinchi yilgacha favoraning asosiy mavzusi dengizdir shuning uchun o'zining me'moriy elementlari orqali suv oqimi dengizga o'xshash shovqin yaratadigan tarzda yaratilgan agar siz bu favvoraga bir dona tanga tashlasangiz sizning yaqin orada ringga yana qaytib kelishingizni anglatadi agar ikkita tanga tashlasangiz sevgi kuningizni kafolatlaydi uchta tanga tashlasangiz esa qizlar uchun baxti ochiladi to'rtta tangani ayamagan eng saxiy mehmonlar uchun katta boylik va'da qilinadi albatta bunday narsalarga ishonmaslik kerak lekin ko'pchilik sayyohlar kelib shunday tangalarni tashlab ketishadi hovuzning pastki qismidan tangalarni to'plashdan haftalik daromad o'rtacha o'n bir ming yevroni tashkil qiladi bir paytlar fantan de trevi fellining shirin hayoti filmida epizodik ammo unutilmas rol o'ynagan uning samolyotlari ostida muhabbat fojiasi uzoq vaqt davomida tomoshabinlar qalbida saqlanib qoldi do'stlar mana shu bilan rimga bo'lgan juda ham ajoyib sayohatimiz o'z nihoyasiga yetmoqda keyingi qismda esa venetsiyaga bo'lgan sayohatimizni albatta ulashamiz buni ham ko'rishni tavsiya etaman agar bu video sizga yoqgan bo'lsa albatta layk like bosishni unutmang bu videodan nima yangi narsa o'rgandingiz vaqtingiz qanday o'tdi mana shu rimni biz bilan sayohat qilgandek bo'ldingizmi mana shu savollarga kommentariyalarda javobingizni kutaman keyingi qismda ko'rishguncha xayr sizlar bilan mavlonbek bo'ldi sog' va salomat bo'linglar